nima uchun qur'oni karimga alloh taolo bunchalik chaqirgan hatto o'zizga so'raydigan narsani o'rniga ham so'ramay qo'yaveradigan darajada sizga iltifot ko'rsatadi desa banda de allohni qur'ondan taniydi islom ummatini birlashtiruvchi kuch ham qur'on unga saodat beruvchi asosiy vosita ham qur'on qur'oni karim banda qur'oni karim bilan saodat topadi musulmon odam musulmon odam hayot quronga to'la bog'langan bo'lishi kerak ana shu uni bog'lash uchun alloh taolo harfiga savob beradi so'ramasa ham so'rashidan oldin kalom bilan band bo'lgani uchun beradi nimaga bu alloh subhana va taoloning bandalarini kalomiga bog'lash va qiziqtirish uchun aytgan so'zlardan shuningdek alloh taolo bandani yaxshi ko'rganidan bu yaxshi ko'rganidan uni suhbatida bo'lishini istaydi ula aytadilarki kim ollohga gapiraman desa gapirayin desa namoz o'qisin kim olloh menga gapirsin desa qur'on o'qisin kim gaplashayin desa namozda qur'on o'qisin kimiki shu bilan band bo'lsa alloh bilan gaplashish bilan alloh taolo unga shunday ato qiladiki u esiga kelmagan narsalarni beradi siz o'zingiz esizga kelib so'rasangiz o'ta cheklangan narsalarni so'raysiz ammo alloh taolo sizga o'zi marhamat qilib lutf qilib bersa siz esiga kelmagan narsalarni beradi siz uni shunaqa ham beradimi deb hayron qolasiz u dunyoda <laughs> ham oxiratda ham lekin dunyoni <laughs> o'zi bilan o'lchash noto'g'ri dunyoni <laughs> o'zida ham beradi ammo asosiy allohni atosi bandasiga oxiratda bo'ladi shuningdek so'rovchilarga <laughs> beradiganimni eng yaxshisini beraman afzalini beraman degan nima degani inson odatda o'zicha yaxshilik so'rayman deb yaxshilik so'ramay qolishi mumkin boylik so'raydi bilmaydi o'z ziyon qilishini bir kun ziyon qilishi mumkin u boylik o'sha boylikni orqasidan unga musibat keladi qancha odamlar bor boy bo'lgandan keyin sog'ligini yo'qotgan mana shu pulni saqlayman deb qancha oila so'raydi qancha odamlar bor oila qurgandan keyin ish orqaga ketgan yoki baxtsizlikka uchragan qancha odamlar bor farzand so'raydi o'sha farzandi uni oxiri yeb tugatadi bilmaysiz sizga afzal sizga ne'mat sizga baxt saodat qaydan kelishini bilmaysiz o'sha uchun so'ragan narsangiz siz uchun afzal bo'lmasligi mumkin alloh taolo bersa sizga sizni haqingizdagi ollohni ilmi mukammal bo'lganidan sizga afzalini beradi o'zingiz o'ziniz u yo'lni topolmaysiz so'rab alloh taoloni o'ziga ixtiyorini tashlab turib ixtiyoringizni unga topshirib turib tilovatni qilib zikrini qilib allohga bog'lansangiz alloh taolo sizga siz o'ziz o'ylab topolmaydigan o'zizga kelajakka chizib udalanmaydigan baxt saodatni alloh taolo yaxshiliklarni bitib qo'yadi dunyoda ham oxiratda ham oxiratdan so'ras ham parvardigor manga masalan deylik falon jannat falon ne'mat deb so'rashingiz mumkin lekin siz jannatni hammasini bilmaysizu hamma ne'matini bilmaysiz so'ra olmaysiz ammo alloh biladiyu alloh taoloso'r va alloh taoloni orif bandalari bor jannatni sizdan ko'ra yaxshi biladigan ular o'sha siz bilmagan maqomlarni so'rayotgan bo'ladi o'sha so'rayotganlarini ham afzalini sizga beradi shuning uchun bu juda katta saodat qur'on bilan band bo'lish zikr bilan band bo'lish bandaga o'ta katta saodat